faslun keyingi fasl yana yana gunohn kasofatlaridan biri boshqa odamlar gunoh qilayotgan odamdan ya'ni boshqa odamlar va boshqa kerak bo'lsa jonivorlarga ham odamning gunohini shumligi qaytadi ya'ni kasofati tiyadi bitta o'zizga emas bu atrofingizdagi odamlaringiz bola chaqangiz bor oilangiz bor ota onangiz bor yoki kerak bo'lsa hayvonotlar hamma narsaga kasofati keladi gunohigizda bunga eng katta bitta misol nuh qavmi halok bo'lganda bir juftdan hayvonlar omon qoldi qolganlar o'ldimi ko'ryapsizmi mana qarang b odamzodni gunohi butun tabiatga tegyapti mana yaqinda mana avstrariyada ko'rdik o'rmon yonib ketdi ko'rdizmi yovvoy hayvon bechoralar pishib qolgan hammasi qochib yuribdi odamzotni gunohidan shu hozir odamlar hamma narsani egunohga obokanda u tabiiy yonib ketdida deydi o'sha tabiiy yonib ketishligi gunoh sababdan odamni ya'ni yoki mana tornadalar keladi qancha suvlar toshib ketadi mana qancha uni o'zi ham boshqa ham yonib ketadi gunohlarni shumligidan va zulmni yomonligidan zulm ko'paygandan endi odamlar bu yerda bir narsani aldanadi shuni bilib olaylik biz masalan amerikaga qarasangiz yoki o'shanaqangi avstraliyaga yevropaga qarasangiz shahar ichida zulmni arab davlatlaridan kamligini ko'rasiz aksincha to'g'rimi odamlar mana musulmonlar diniga amal qilib yashayapti bor arab davlatlarida hamma zulm aslida odamla ytadi ha nimaga unda deydi arablar kelmayapti deydi zulm bo'lsa agar sabab deydi bu zulmni noto'g'ri tushunishdan zulm faqat odamzotga emas eng katta zulm ollohga degan olloh shirk katta zulm eng kattasi ha arab davlatlarida nima bo'lganda ham musulmonlar o'shani qilmayapti shirkni ya'ni u ha, yoqda hamma shirk bo'lyapti ikkinchidan u davlatlariz o'zini xalqiga qilmagani bilan boshqaga qiladi kim afg'onistonni vayron qilgan iroqni vayron qilgan suriyani vayron qilgan o'zinikini obod qilib qo'yaveradi u o'zini fuqarolariga davlatini tashqariga qiladi zulmini u u faqat shun hun o'zida qilganliginisiz ko'zizga ko'rinmas ha arab davlatlari zulm qilgani bilan o'ziga qiladi u tashqariga chiqib boshqa bir davlatga qilyotganligi yo'q u biz bularni bulardan yaxshi deyotganimiz yo'q hammasi bir go'r lekin maqsad o'sha shubhaga javob beryapmiz ya'ni shunday qilib o'zi ham boshqa ham gunohini zulmini sababidan mana yonadi deyapti abu harra roziyallohu anhu aytgan ekanlar hubaro hubaro turnaga o'xshagan qush qush demoqchilar qisqasi qush o'zining inida o'lib qoladi zolimning zulmidan degan ekanlar ko'ryapsizmi ya'ni tabiatdagi jonivorlar inida kerak bo'lsa o'lib qoladi zolimni zulmidan qanaqa qilib inda o'lib qoladi desangiz bir bir de, nima yeydi o'lib qoladi masalan kasal bo'lib yoki bo'lmasa bir chaqmoq'urib o'lib qoladi masalan yoki bir ilon chaqib chayon chaqib zaharlanib o'lib qoladi o'zi ham o'ladi xullas maqsadlari aburo bu yerda qushni inigacha yetib boradi demoqchilar odamni zulmi qushni inigacha va mujohid aytgan ekanlar hayvonotlar bani odam osiylarini la'natlar ekan agarda qurg'oqchilik qattiqlashib ketsa yomg'ir ushlanib qolsa osmonda aytar ekanki hayvonlar bu bani odamni gunohini shumligidan derekan mana ana shunda ham qancha hayvonlar qarg'adi masalan avstraliyada mana o'rmon yonganda odamlarni bu haromxo'rligidan gunohidan zulmidan hozir kelgan balo nima masalan olloh biladi ehtimol o'sha hayvonotlarni bir duoybatidandir masalan xitoyni masalan ko'rdingiz ular masalan ozroq seskanib ham qo'ymaydi hayvonlar tiriklay pishirib yeydi qarasangiz mana qancha videolar tarqalib ketdi kuchuklarni tiriklay qozonga solib yuboryapti qaynagan suvga mana baliqlarni bunday yarmini qovurib yarmini tiriklik yeyish u oddiy holat u hech kim seskanmay qo'ygan u narsadan bunday baliqni qarasangiz tipirchlab og'izlarini ochib yotadi yarmi tirik yarmini yeb yotibdi u odam haligi yoqqa solib haligi qisqa shibaqalarda ham shunday masalan jazillatib uni yoqqa solib tiraylik ustidan qopqog'ini yopib qo'yib qozonni ana shunaqa qilib qovurib yeyish u oddiy holat bo'lib qolgan ermakka qilinadi bu ermakka a bu la'natlamaydimi buar a buni la'nati endi siz aytishingiz mumkin xitoy qildiku dunyoga uramiz desa dunyo qarab ha xitoy qilgan bo'lsa dunyo qarab o'tirdi ana shu uchun ham ko'rdingizki mana birinchi xitoyga kelyapti keyin qarab o'tirganlarga kelyapti bu hammaga keladi keyin o'tdikku haligi hadislarda axir bu bitta obid bor <laughs> ekan desa o'shandan boshla dediyu olloh nimaga desa chunki u qarab o'tirgan dedi shuncha narsaga endi bu hali hayvonga odamzodga qilingan zulmni olloh biladi endi qanaqa bo'ldi ikrim aytgan ekanlar yer hayvonlari hasharotlari hattoki gung qo'ng'izlar chayonlar aytar ekan bizga yomg'ir man qilindi bani odamni gunohini deb bu yomg'ir yog'may qo'ysa hali endi to'g'ridan to'g'ri azob bersa o'rmagan jonzot qolmadi hozir odamlardan hammasiga narsaga beradi odamlar shuning uchun ham demak bu de, yerda o'zining gunohiga iqob kifoya emas unga hattoki gunohi yo'qlarni ham la'natiga mubtalo bo'ladi u ya'ni gunohkor o'zi qilgan gunohigagina jazolanadi emas demoqchi haligi gunohi yo'qlarni ham jabr ko'rdiyu uni deb ana o'shalarni la'nati bilan ham jazolanadi u u boshqa hayvonlarni lanati lana bilan ham bu ham hali jazo emas bu ham jazo u yoqda bu shunchaki dunyoda hali o, bir tanbih haligi tur surasining tafsirida o'tamiz hali boshqa suralarda ham kelgan bu bu ba'zisini totkizishimiz uchun deydi olloh va zolimlarga jahannam azobidan avval bu dunyoda ham ozroq azob bor deydi ozroq hali